Ay, yomon uyqum keluvdi. Mayli, uxlabman, adashib. Ah. Ya, bu aytgancha qarmoqqa bormoqchi edik, a. Mayli, hozir. Bitta uylicha boy aka, uyingizga betimni yuvib olaman. Shik shik shik. Ah. Ya aytgancha video boshlanib qolibdi-yu. Mayli, salomlashaylik. Mana assalomu alaykum deb boshlaymiz. Salomman. Salom, bolalar, qalaysizlar, yaxshimi? Bugun sizlar bilan yana o'sha Mickey Game, bolalar. Bugungi videomiz, короче, boy bilan mani qo'limdagi qarmoq tutishga boramiz. Bo'lmasam, let's go. Mana boy uyiga kelganmiz. Ketdik, Ruslan boy, yursangizchi. Xo'p, Mayli, yuring. Voy, yomon charchadim, ey. Kichkinasini uramizmi, kattasini? Nari tomondagiga boramiz, o'zimizniki bor edi-yu, o'shanga. To'xtasa, man tushib qoldim, ey. Ukam. Yomon tez yugurar ekanmi? Voy, cho'ti. Voy, bizdan ancha tez yugurar ekan. Lekin baribir man chiniqqanman-u, ey. Ey, boy aka, hali o'tib bo'lmabdi suvdan. Mandagi chiniqqan odamga ancha munchasiga emas man bilan. Bu joy o'zi bir odamlar aytadi, kesasiz endi, boy aka. O'zi bu yerda odamlar aytadi, bu joyda bir narsalar yuradi deb. Hech ishonmaganman nima shu. Hozir ham bitta qishloq ko'rinarmikan shu yerdan? Boy akani uyi ko'rinyapti. Ye, qarmoq. Va, boy aka, qarmog'ingiz yo'qmidi? Yo'q. Mana sizga qarmoq как раз kelibdi-da, так. Bugun mana bu yerda anaqa qilamiz, ana bu yerda yotamiz, короче. To'shak olib kelmadingizmi? Yugurib olib kelsangizchi, aka. Xo'p, ukam. Bo'pti, charchamang, aka. Tez borib keling. Man, короче, mana shu yerda dam olib turaman. Soya joy topay, mana shu yerda bo'ladi. Sal ovoz chiqarmasam bo'ldi. E? E? Nima u? Qatta u? Eshitasizlarmi, bolalar? Voy, kimdir? Voy, kimdir mana shu yerda yuribdi. E? Kim bor? Chiqsang ham o'ldiraman, aytib qo'y, chiq. O'zi o'ldiraman. Kecham tushyapti, bu hali kelgani yo'q. Voy, yana kelyapti ekan boy aka, mayli man. Tubi, tubi. Man uy otgan ozgina kovlab anaqa qilib turaydi. Kech tushyapti, ertaga ertalabda tutamiz, короче. Ey, otda bir narsa eshitildi ovozi. Yo'qsan, ukam. Ha, kovlayaptim joy qilib. Lapatka beraymi? Lapatkangiz bormi? Kovlaymi bo'lmasam o'zingiz? Lapatkangiz bor ekan. Hop, yopib qo'ychi. Bo'ldi, bo'ldi, brat, yetadi, yetadi. Bo'ldi, bo'ldi. Kravat qo'ysangiz endi. Ya, uni kirka bilan qiling. Ha, bo'ldi, aka. Yoting mana bu yerga. Qo'ying, bitta menga, bitta sizga. O, ana aka. O, mayli, aka, charchamang. Короче, bu uxlaymiz. Voh, ana bolalar. Короче, bitta zombi kelib qoldi, zombini bolasi. O'shani boy aka meni qutqardi, bratan. Rozi bo'ling, aka. Rahmat. Короче, nari tomonda tutamiz balig'i. Zombini ham go'shti bor menda. Qarmog'ingiz boy berdim, qani? Bilmayman, yo'q bo'lib qoldi, ukam. Yo'qotib qo'ydingizmi? Qanaqa lo'q bo'lasiz, ey? Mayli endi, mayli yuring. Men seni qo'rqitib yuraman. Qo'rqitganingiz kerak emas u menga, ey. Ana zombini o'ldiray хотя бы. Mayli, o'lsam, ukam. Ye. Ye, ye. Voy, aka. Qarang, mana yerda bir narsa bor ekan. Boryapti. Qarang, ana yerda bir narsa bor ekan. Voy, ana yerda kimdir niki. Voy, yo'q, ye, ye. Aka, qarang, nartoga qarab bitta niki ketib qoldi. Voy, bilmadim, yuringchi bu yog'i. O'zi men sizga bitta sir aytmoqchi edim. Nima? Baxt kechasichi. Rashir. Короче, bu joy shunaqa horror joy, yomon joyda, horror mani o'zim ham. Bu joyda, короче, bitta jitel yurgan, короче. U jitelni ota-onasi yo'q bo'lgan. O'shaning uchun uni hamma chumo lo'q qilardi. Короче, shunaqasiga azoblardi hamma uni. Ya, uni mayli. Shunaqasiga u bir kuni mana shu yerga kelib yo'q bo'lib qolgan. O'shandan beri uni hech kim bilmaydi. Shunaqa gaplar. Endi bilmadim yana. Shunaqa gaplar aka. O'shaning uchun bitta la'natlangan deydi-yu. Ana uni olib tashlay to'xtaydi. Mana bolta bor. Yo, uni bir narsa bo'lib qoldi. O'zi odam bo'lsa-chi? Endi u odam bilmadim u kim u. Men sizda bu yerda yashab ko'rmagan. Bo'pti, keling, balo olaylik. Hamma narsa o'zini yo'liga, keling. Bor. Qarang, yo bismillah. Qani kecha endi mayli balo. Va keldi bir. Ana tushgan narsasini qarang, aka. Va sizni peshona sho'rdi, brat. Kechasichi qarab o'tiring o'sha yerda. O'rganing mandan, o'rganing qanaqa ovlashni. Hozir kelib qolsa kerak yana. Короче, aka bo'ldi. Nima qurib tashladingiz? Nima bu? Короче, men nechta baliq tutdim? Ikkita baliq, bitta sazan tutdim. Keyin mana bitta anu tikanli bor o'sha. Uni yeb bo'lmaydi, u zahar, zahar. Buni otib qilamiz, ketaversin, bu kerak emas bizga. Bo'ldi, ketaver. U yomon shunaqa. Voy, ekologiyani yomon qilibsiz-u, brati. Короче, mol o'ldiramiz, ketdik, mol ovlaymiz. Ovlash kerak bu yerda. Jimmy, Nima u? Jimmy. Kimni daraxt chopyaptimi? Ha? Voy. Voy. Man o'rmondan kelyapti, brat. O'zi odam emasmi? Bilmadim, man qayerdan bilaman. Men bu qara yana. Eshitib turing, hozir yana qiladi. Mana. O'rmonning ichida. Ketdik, kiraylik. O'ldiramiz agar bo'lsa. Avans beradi. Yo'q, O'ladi. Keling. Topinglar o'shani. Mana shu daraxtlar ichida. Shunaqa tosh chiqdi-da. De ovoz eshitildi. Kim? Voy. Kimdir daraxt ekib ketibdi, brat. Mana qarang. Voy, yo'q edi. Voy, oyog'im. Oyog'im, brat, tushmang. Ay, oyog'im. Mana to'xtang, tepaga chiqaman hozir o'zim. Chiq, ukam, tez. Hozir mana shu anaqa. Ah. Oh, urganlar yomondan Mana ukam, boshladi. mana senda joy. Ukam sakrab chiqib ketadi. Ah, oyog'im og'riyapti, brat, shuni shunaqa. Chiqsachi tepaga. Qani anu bir hozir mana shu yerda-yu. Ay, oyog'im. Ukam. To'xtang, o'zim chiqaman. Ah. Palakat joy ekan bu. Ya, shunaqa palakat joyga olib kelamanmi sizni? O'zim ham kelgan oyog'im sinib ketayapti shuni. Hozir yana bitta tushib ketsam, ham bilmadim. Nima bo'ladi? Boya. Ya, oy, yuboring. Ha, mayli, bo'ldi, qo'yaveray. Ketdik, anaqaga tushaylik. Ozgina cho'milamiz. Ketdik, cho'milaylik. Kal tashiyman o'zi. Tashlamang, yana man yosh oyoz. Ah. Manimcha lat yedi oyog'im. Mana kecham bo'lyapti o'zi, брат. Keling, ozgina cho'milaylik-da. Mana yerdan pechka qilish kerak, pechka. Hozir. Yalnız pechkaga yetarli narsalar qo'yaylikchi. Hamma верстак. Shunaqa gaplar, aka. Shunaqa horror narsalar bor. Uxlamaysizmi? Mo'da kecham tushib ketibdi. Men bugun uxlayman, yomon charchadim. Uxlaysiz, mayli, charchamang. Ah, yomon charchadim. Men auto zombi, брат, ehtiyot bo'ling. Ah, yomon charchadim. Ertalab man ozgina bo'pti. Aka, ana nima tepadagi? Aka, ana tepadagi nima? What the fuck? Tepaga, tepa. Qoch, yuguring, yuguring. Ket, ket, ket. Nima? Bilmadim, bilmadim. Tepada bir narsa bor edi. Voy. Yuguring. Voy, ana neki ko'rindi. Zombi emasmi? Yo'q, zombi tepada turmaydi-yu. Qani? Bilmayman, mana shu atrofda edi hozir. Mana. Qayerda? Ko'rdingmi? Voy, ha, ko'rdim, ko'rdim. Yuguring. Yuguring, брат. Voy, qochib ketyapti. Tutish kerak. Qani? O, Ko'rmasdan Top, ukam. Shu. Mana. Qani? Nikini ko'rdim. Qani? Mana orqamda kelaverdi. Ushladim. To'xta. To'xtang, to'xtang. Брат, To'xta, o'ldiraman. Chalkashib ketdim. To'xta, o'ldiraman. Qani, aka, ushladingizmi? Ha, ushladim, mana. Voy, voy, kiyimi. Voy, o'ldiring, o'ldiring. Ha. To'xta, to'xta, to'xta. Gapirmasin, gapirmasin. Gapir. Menda tegmaydi. O'ldiring, o'ldiring, o'ldiring. Bo'ldi. Voy, kiyimlarini yostiq. Bizni kuzatib yurgan ekan bu josus. Voy, yomon. Ya, skelet o'ynayni. Ha, bitti. Ketdi, okey, bo'ldi, qaytamiz. İyi bo'ldi. Ketdik, kravatlarimni oling, kravat uyimni olib kelganman, yotish xonamdan. Qayerda endi u kravat? Adashib qo'ydik. Yo'q, adashmadik, adashmadik, to'g'ri ketyapti. Ana kravat berasanlarmi endi? Ana bugungi bolalar yetadi. Ko'rdinglar. Короче, bizani josus emas, endi bitta qo'rqinchli odammi, kimdir ushlab yurgan ekan. Endi o'shani o'ldirib tashladi. Endi bemalol maza qilib yashasak bo'ladi. Mayli, charchamanglar, bolalar.